Xotira muqaddas. Qadrlash savobdir. Osoyishta va tinch hayot uchun kurashganlar yurtning faxri hisoblanadi. O'zbekistonday jannat makon yurt farovonligi uchun hozirgi dorilamon kunlar uchun jon berganlar to'abad qalbimizda bo'ladi. Tinchlik ko'z qorachig'imizday asraydigan ne'mat bo'lsin. Ularni yodini e'zozlab yashang. Safda yurganlarni qadrlang mudom, xotira maydonining lavhalarida bitilsin har bitta unutilgan nom. Motam saro ona qoshiga boring, yashirmay ko'zlardan oqqan yoshingiz shahidlar yodini eslab bir lahza oyog'i ostiga qo'ying boshingiz. Xotira bor ekan tirikdir millat. Tirikdir iftixor, tirikdir g'urur. Xotira elni xalq etguvchi qudrat, xotira ertani yoritguvchi nur.